Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, qadrli YouTube obunachilari va bizni endi kuzatib borayotgan do'stlar, bugun biz sizlar bilan Battle City tankacha o'ynaymiz. Hisobimizda 3 million so'm mablag' mavjud edi, biz 100 000 so'mdan tikib o'ynaymiz do'stlar. Taktikamiz 4 4 2 1 4 do'stlar yoki 2 ming oxirgisi. Millat o'xshamadi. O'xshamadimi deb o'ylayapman dostlar. Suka o'xshamadi dostlar. 4-chi qatorni bosish kerak edi aytganimdek, lekin men 2-chi qatorni bosib qo'ydim dostlar. Qani? Inab ketaveramiz dostlar. Birinchisidan inkasini o'xshash kerak edi, bilet. O'shani ham ololmadik, lekin chalg'idik ozgina dostlar. Lekin to'xtab qolish kerak degan emas dostlar. Biz davom etamiz. Chetki strategiyalar bilan qani do'stlar 257 429 suka yaxshi yaxshi do'stlar, o'yin kayasini ishladik do'stlar. 200 000 so'm bilan o'yin kayasini 200 000 so'm bilan o'yin kayasini ishladik do'stlar. 2 million plus yurarmi, 400 million 300 000 so'm hisobimizga yetkazdik do'stlar. Ajoyib natija do'stlar, ajoyib ajoyib g'aroyib. 123 kayasini endi faqat kichik kayasinlar bilan katta summalarni tikib o'ynab bersaman do'stlar. Bula o'yini 74 kayasini 200 000 so'm bilan ajoyib do'stlar. Hammani ham aqliga emas bunaqa kayasinlarni ushlash. Strategiyamiz ko'rsizlar, juda oddiy. Boyagi o'yin kayasini ushlash strategiyasi 2 2 4 4 2 1 2. Mana yozib olinglar, 4 4 2 1 2. 400 000 so'm bilan endi katta summalar bilan kichik kayasinlarni ushlab bitaveramiz, olaveramiz do'stlar. Yana o'sha taktikani qilib ko'raman. 4 kayasingacha bu safar o'yin kayasini risk qilolmaymiz, o'zingizni bilan 2 1 4 kayasini beradi hozir do'stlar. Yo'q, birgacha borib o'tirmadim. 200 000 so'm bilan davay do'stlar. Ajoyib ajoyib do'stlar, ajoyib ijarimdan so'm bilan YouTube bilan uyimdan chiqamiz do'stlar. Like, comment, podpiska tugmalari bosib aktivligimizni ko'rsatamiz do'stlar.